Salom barchaga, sizlar bilan Ayubxon va do'stlar, bu videoda sizlar bilan Conor McGregor haqida ko'p gaplashamiz va Habib haqida. Lekin bu videoni Stipe Miochichdan boshlayman. Stipe Miochich UFC da sobiq chempion, og'ir vazndagi yaqinda One Championshipga o'tib ketishi mumkin. Nimaga deysizmi? Chunki u yerda gonorarlar baland to'lashi imkoni bor Stipe Miochichga va shuningdek Miochichga juda ham u yerda oson bo'ladi, chunki u yerda kuchli jangchilar yo'q. UFC da kuchli jangchilar yo'q demoqchi edim. Aniqrog'i, agar vasha aniqlik kiritadigan bo'lsa, u yerda Frenc Ngannu yo'q. O'shuning uchun Stipe Miochich One Championshipga yaqinda o'tib ketib kontrakt tuzishi mumkin, lekin hali bu mishmish. Mishmish UFC da prosta tak shunchaki tug'ilmaydi. Nimadir sabab bo'ladi. Bu arada super janglarga kommentariyadagi XBet bilan birga pul tikishingiz mumkin, chunki u yerda bonusga ega bo'lasiz. Ayubxon promokod orqali ro'yxatdan o'tsangiz, aynan shu bonus orqali pul ko'tarishingiz mumkin. Promokod Ayubxon kommentariyada silka bor. Hammalarni kutaman. Omad. Mana bu videoni ko'rib do'stlar, Conor McGregor zo'r va juda ham yaxshi inson deyishingiz mumkin. Good to see you, champ. Conor! Yeah! Lekin bu videoni ko'rib olib, haqiqatda yaxshi, zo'r deysiz. No, Conor'da Twitter'a kirsangiz, unaqa deb fikrlamaysiz lekin. Esingizda bo'lsa kerak do'stlar, Habib Dustin Poirier'ni qo'llab-quvvatlab, yaxshilik yomonlikni doim ustidan g'alaba qozonadi. Dustin Poirier, sen yilni oxirida chempionlik kamar uchun jang o'tkazasan va kamaring seni yelkangda bo'ladi deb uni qo'llab-quvvatlagandi. Esingizda bo'lsa kerak va aynan mana shu tweetga Conor McGregor mana shu kunlarda javob qilgan. Javob qilgan, albatta bu shoshuvli bo'lmasdi javobi, agar otasini qo'shmaganda Habib. Conor yozib qoldirganki, COVID yaxshi, otang yomonmi deb so'roq qo'yib qo'ygan. I bu gapi, Conor McGregorning bu so'zlari, gaplari albatta Twitterda juda ham katta hate'ga qop ketdi, sababi uni yo'q, otasini ustidan kulish bu deyarli. Shuningdek, Rossiyadagi obunachi tomoshabinlar ham bunga qo'shilgan. Conor McGregorni maksimal yomonlashmoqda. Plintusdan pastga tushib bo'ldi Conor McGregor, bo'ldi bundan pasi yo'q shekilli deb yomonlashib Conor McGregorni maksimal darajada pastga urishmoqda. Ayubxon, seni fikring qanaqa bu haqida desangiz, meni fikrim shunaqaki, shu Conor McGregor o'zi eskidan u yomon edi, qak o'zini yomon ko'rsatgan, obrazi shunaqa edi. Lekin oldin albatta bunaqa oshirmasdi, lichiy narsalarga tegmasdi, lekin baribir obrazi yomon edi. Negativni obrazidir. O'shuning uchun Conor McGregordan bunaqa narsa kutsa bo'lardi, oddiy narsa. Men o'ylayman, shu bundan battariga ham Conor McGregor qo'li boradi kerak bo'lsa, tili ham boradi. Esingizda bo'lsa kerak, Jake Paul Conor McGregor bilan jang o'tkazaman deb va'da bergandi hammaga. U yaqinda Tyron Woodley bilan ham jang o'tkazadi va do'stlar, Conor McGregor bilan Jake Paul haqiqatda jang o'tkazishi mumkin. Aytishicha uni komandalari Conorni va Jake Paulni o'sha jangni uyushtirishmoqda ekan. Ya'ni kelishuv jarayonida ekan hozir. O'shuning uchun yaqin orada albatta anons ko'rishimiz mumkin, Conorni boksda ko'rishimiz mumkin. Men o'ylayman, shu Conor McGregor boksda ham o'tkazib qo'yish imkoniga juda katta ega. Jake Paul bilan urushsa ham, oddiy blogger bilan urushsa ham, chunki u Conor McGregor hayron qoldirishni juda yaxshi ko'radi. Lekin Jake Paul Conor McGregorni uruvinidagi jangchi, yutishi mumkin. Lekin mana shu yerda ham o'tkazib qo'yishi mumkin. Shuni esingizda tutinglar. Shuningdek, yana bir ajoyib jang. Covington va Kamaru Usmanning ikkinchi jangi, revanshi. Biz kutgan jang. Juda ham zo'r jang bo'lgan. Esingizda bo'lsa kerak, birinchi jang 6-noyabrda 268da uyushtirilishi va organizovat bo'lishi mumkin bu jang. Aniqlanishi mumkin. O'shuning uchun kutamiz. O'ylaymizki, noyabrda bo'lishi mumkin real. To есть, imkon juda ham katta. Imina Kamaru Usmanga do'stlar, Covington haqiqatda teng kelgan. Hozir bu safar Covingtonni Kamaru Usman nokautga uchratib qo'yishi mumkin, esingizda tutinglar. Chunki Kamaru Usman kuchaymoqda kundan kunga. Covingtonni bilmaymiz. Bizni xabarlashlardan iborat edi do'stlar, o'ylaymanki yoqqan bo'lsa like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz va o'zingizni super zlatoy kommentariyalaringizni yozib qoldiramiz. Ayubxon bo'ldi, keyingi xabarlarda görüşkünce, ciao.